Assalomu alaykum. Nimaga? Biz kitob o'qiganimizda uyqu keladi. Biz odatda qulay holatda o'tirib yoki yotib, osoyishta joyda ko'pincha kunning oxirida yoki kuchli harakatlardan keyin o'qiymiz. Bularning barchasi dam olish va uyquchanlik holatiga yordam beradi. Bundan tashqari, matn bizni tashqi dunyo va uning tashvishlaridan chalg'itadi. Muammolardan uzilib, tinchlanishga yordam beradi. Ko'pincha u xayolotni uyg'otadi. Bu ham tushlarga olib boradi. Eslatma: bu holat abituriyentlarga taalluqli emas, chunki ularning uxlashga haqqi yo'q. Istisno: uyqu chaqirishning bu usulini majlisda o'tirganlarga keragi yo'q. Ular shundoq ham uxlayveradilar.